O'zini chiqib ketgan qorniga qarab bu avtoritet deb ataydigan akalar, o'zinglarni qachongacha aldamoqchisizlar? Bilaman, shu qorninglardan qanaqa qilib tez qutulsam ekan deb o'ylayotgan bo'lsanglar, manda sizlarga zo'r taklif bor. Qarshi oling, PG 727 беговой дорожка miz. Ushbu modelimizni asosiy korpusi po'latdan. Bu дорожка miz shunaqa aqlli chiqarilganki, yugurgan vaqtinglarda ortiqcha shovqin chiqarmaydi. Bundan tashqari, ikki yoniga uzun elektromagnitli amortizatorlar joylashgan. Bu esa foydalangan vaqtingizda bo'g'imlarga tushadigan нагрузка ni kamaytirib beradi. Sensor ekrani orqali siz YouTube, Facebook, Instagram va boshqa programmalarni yozib, bemalol foydalansangiz bo'ladi. Ushbu modelimiz uchun 1 yil, motoriga bo'lsa 5 yil alohida garantiya beramiz. Agar sizga mahsulotimiz yoqqan bo'lsa, pastdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib, batafsil ma'lumot olishingiz mumkin.